mana Xonzoda xon va Maftuna va mana biz Doniyorning iliq munosabatlari ila mamnuniyat ila mana barchangizga tashakkurlar bildirib qolamiz. Aziz mehmonlar, bilasizlarmi? Ayolimizni bugundan boshlab ochiq deb e'lon qilamiz va bemalol noz ne'matlarimizdan olib yeb o'tirishingiz mumkin. O'zim qo'llarim o'ynatib qilganman. Rostdan. Va albatta biz Kavsar milliy taomlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Doniyor, sizga ham taklif uchun tashakkur. Rahmat, rahmat. Ko'rishguncha sog' bo'ling. O'rtasan suyuq ovqat ichmasding-ku? Ichaman, shu yerda faqat. Shu yerdami faqat? Mampari zo'r qilishadi lekin. Chunki mamparlari o'zgachadur. Ayting, kartoshkalar boshqacha to'g'ralgan. Xayrli kech hammaga. Biz Doniyorni Kavsar nomli milliy taomlarga keldik. Kitobiga bir Kavsar nomli milliy taom. Yo'q, ko'pda joylar, to'g'rimi? Yurdik, demaning yaxshi.